Kafe va restoranlarda palon puldan mojito xarid qilishdan to'g'risini aytsam charchadim. O'shaning uchun o'ylab qarasam, uy sharoitida atigi 15 ming so'mga hattoki blender ishlatmasdan o'zim mazali qilib tayyorlayotganman va albatta retsepti bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Demak, birinchi navbatda qo'shnini огорodidan ozgina olcha terib kelib, unga shakar bilan suv qo'shamiz va yaxshilab olchani suvini chiqazib olamiz. Olchani suvni chiqazib bo'lganimizdan keyin uni sitadan o'tkazib ajratib olamiz. Endi esa servantda turadigan va hech ham ishlatilmaydigan idishga yarimta laym suvini siqib solib, ketidan tayyor sokka quyamiz. Va yana laym shuningdek olchani solamiz. Keyin esa огородda o'sib yotganda hech ham mensimagan, hozir esa pulga xarid qiladigan yalpizni solib, muz qo'shamiz. Va ustiga muzdek 15 ming so'mga xarid qilingan Sprite'ni ham solamiz. Qarabsizlarki, o'sha kafe va restoranlarda palon pulga sotiladigan juda ham mazali mojito tayyor. Ishoninglar, rostdan ham zo'r chiqadi. Tabga ko'ra bezatib dasturxonga tortsanglar bo'ladi. Shunaqa qilib, asosiy pul faqatgina Sprite'ga ketadi. Qo'shnini огородida olcha aniq topiladi. Xullas, sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Hammaga yoqimli ishtaha.